Aka soat ham 3 bo'lyapti. 3gacha na choy bermadinglar, na ovqat bermadinglar. Usta, soat ham 3 bo'ldi-yu. Abdan ham darak bo'lmadi bugun. Mana shu ikkovini qo'yib berib uyga ketaveramiz. To'g'risi, men ham bunaqa deb o'ylamadim. Uyda egasi na choydan, na boshqa narsadan xabar olgan yo'q. Soat 3 bo'lyapti. Meni ham xonim gapirib yuboryapti. Hormaylar ustalar. Salomat bo'ling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi rahmat. O'zinglar yaxshimisizlar? Aka, soat ham 3 bo'lyapti. 3gacha na choy bermadinglar, na ovqat bermadinglar. Odatda 12-1larda ovqat berilardi abi. Chunki biz endi hozir ikkita narsani qo'yib qo'yib ketmoqchimiz. Usta, biz siz bilan hamma yo'q ichida gaplashmaganmizmi? Siz obedda o'zingiz olib kelishingiz kerak edi-yu. Akalar, o'zingizlar kommentariyaga yozib ketinglar. Bu joyda kim haq, kim nohaq? Usta haqmi yo uyda egasimi? Biz odatda hamma yo'q ichida telefon xizmatlarini qilamiz. Hech qachon uyda egalariga obed haqida gapirmaymiz. O'zimiz olib kelamiz yoki siz qilib berasiz. Kamdan kam o'zi aytamiz. Bu joyda usta haqmi yo uyda egasi haqmi? Kommentariyada yozib ketinglar. Rahmat.